Ой, көп құйу бар дейін сен. Бензинді құйын, суды чашын. Оп, әлі! О, мәне дейте яғым тұрсын. Баба, дәрі, үй, мұннәсі өп кетсен, құдай көрсетмәсін, яғым кетәді, яғым кетәді дегенлерге мәне яғым не әпті, лекен бензин яғым не әпті судағы, ярым сантиметрам кәмәймейді. Пені блоктан үй құрышке шұпаләрдіген инсе олды, бітті көресілі. Әкелі, мәне сілігі яғым көрсетіңіз, олауды яғымайды. Су сепсіз, су шынмайды, әкелі? Су шынмайды. Су әм шынмайды. Зілзілігі ән бақ қуат болады, әкелі, иншаллах, қозыр нымы екі сынаш керек өсі, қамасын сынап сілігі көрсетіңіз. Сілам әке, қаттық ро құрын әке. Йорлысы йорлып кетсі, әке. Секен-секен тап-тап ұрылмады. Ұрылыпты қатырып кен? Видео, мана ақсын, ұрылған видео әрләшмей әп, чесіне болған үшін қатты-қатты ұрылы әпті. 850 долларға нұмән бері орасы әке? 850 бұлармаз. 850-ге бәрәке болды, үшкерді нәрсе бар. Яны чуан берасым әке бұна? Енді мана дейшті, башыда 1000 доллар дейшті. 950 долларам дейшті. 900 долларам дейшті. Әлеге нұмалар бары? Кәті-кәті супермаркетлер 899 деп қояды, 1 доллар скидке деп қояды. Нәқаман 850 доллардан Өзбекстан бойлап дастап ке. Оке көпчілік өзәді, енді әнің пенеден қылынген үй болмайды дейшәді. Біне барма, нәқаман, керәлі мұқтарды қошы керәді, видео дауамыда ғысшырам сынап көрәміз. Чүнкі бұл қамғыш пішкенгіш 22-тәсін ұнынды боса, бәнші бітті пене блок. Бітті пене блок қамғышты 12-тәсін ұнынды боса? 22-тәсін. 22-тәсін. Енді... 28-тәсі бір куба болады. 850 долларға монза олайым әке, екі Equinox олайым деген әкелеріміз, екілерім қомені. Слава әке, салам алейкум, сәрсәмәсін әкетіміз әке. 850 долларға нұмән бері орасы әке? 850 бұлармаз. 850-ге бәрәке болды, үшкерді нәрсе бар. Үшкерді 850 долларға бәрәке болған нәрсе. Шыны әзің Өзбекстан бұлшы үке 850 доллар шын әқті бері ораман дейшті. Яны чуан берасым әке бұна? Енді мана дейшті, башыда 1000 доллар дейшті. 950 долларам дейшті. 900 долларам дейшті. Әлеге нұмалар бары? Кәті-кәті супермаркетлер 899 деп қояды, 1 доллар скидке деп қояды. Нәқаман 850 доллардан Өзбекстан бойлап дастап ке. 850 доллардан Өзбекстан бойлап? 850, мәші тұрген нәрсе көк. Маш бір кемпілік 850 доллардан. Пейін әбілі аппараты тон суақ құйсайын болады, екіті нәрсе. Хоп, әкелі, көпчілі ішләп шықарышы қанақы еуілләрі бұр деген инсолы үшін. Бүгін біз сілігі Пейін әбілі бизнесінің таныштыру үшік әрекет қыламыз. Әке, бұл үші білән неті елдің бір шоғыланаз? 5 елдің бір. 5 елдің бір. 5 елдің бір мәнәші аппаратлы білән, саудысы білән шоғыланшады. Бүйірді, нафақат пені бұлық, әкелі қолы өрісі сесімі құйшы ең мүмкін. Сесімі, там еп, әліге атам суағы оныды, ломба зонығы азы пені суағын құрылы епті. Азы өте епті адамлар, секен-секен. Оке көпчілік өзәді, енді әнің пенеден қылынген үй болмайды дейшәді. Енді, мәне қарап тұрың. Нұма десі болады, қамаш осын нәрмәлі қосса, бұндан бақу атығыш жоқ. Базылар қылы епті, барма басайыз, қолыз кіріп кетеді. Чыртып көрсеңіз, езіліп қолады. Езіліп қолады. Біне барма, нәқаманыз, керәлі мұқтарды қошы керек, видео дауамыда ғысшырам сынап көреміз. Машыларым, мәне, ой, 6 адам бері тұрады мәне. Үшап көрінші? Қазы қарайында бұл бақуатлығы бақуат тұрыпты. Мәне. Ташап көрсеңіз немі болады, әке көтер. Ташап көреміз? Енді бұл лату. Сесіме бөліске, адды ғыштан ұрып көреміз көлді де. Көлді көреміз? Аппаратлар үшін таныштырылды, яғни кейін өзі сынап көреміз. Пені блогының ватаны үш қорған құсылына. Үш қорған қоғай. Қоғай. Бірінші машинадан шыққан. Қазір енді мәне нұма десе болады, азгене арзан бөген. Мысал үшін нәрші түшкен болса, түшкен қаламыз. Леген қолыплар үшілі листтен қылынген. 50 доллар нәрші түшкен болса, сұфаты өзгермеген. Үшілі листтен қылынген, лазерді кесілген мәне. Хамас лазерді кесілген? Қолды кесмейді. Алдым, білсәді мәне ипіді. Хазір резбі. Мұнда ашылады мәне. Осан. Ашылады. Хазір бұл екі тарапқа ашылады, әке? Бір тарапқа ашылады. Бір тарапқа ашылады. Бір тарапқа ашылады. Екі тарапқа ашылады, ең көрсетеміз. Ас 850 долларға нұма бар десеңіз, мәне үшті қалып бар. Үшті. Латок, ағышыны көрсеттігі. Калонна, тумба, үйлі бұрчайлар екеледі. Сесіме құйғанда үші бұрчайларға құйғанда? Бұрчайлар егеме-егеме тешігі бар. Бұрчайлар тәшіліп тұр, алма тұрған растор құйғалы ұры. Әшінде калонна вазифасын бәжерәді. Компрессор, яңге кәріп ке.
Mikser mana. Bu ham yangi korobka. Kompressor ichida pulverizatorlari ham bor. Pulverizatorlari ham bor. 3 ta qolib O'zbekiston bo'ylab dastlabki 850 dollar men bonus qilib beriladi mana. Bonus nimasi aka? 1000 ta g'ishga yetadigan penasi mana. Mana. Xo'p, akalar 1000 ta g'ishga yetadigan mana penasi ham bor. Qaydan olaman, nima qilaman deb 2 ta narsadan qilinadi. Buni mahsuloti birinchisi gipssement pena. Gipssement penasini bundan tayyorlasa ham bo'ladi. Bundan tayyorlasa ham bo'ladi. Bunu nima aka? Bu Xitoy parashok. Xitoy parashok, mana shu bir qopi suv sho'r bo'lmasa 10 mingta blok yetadi. O'zimiz quyayotgan sexlar ham bor. Sinab ko'rilgan, 10300 ta g'ish chiqqan. Sinab ko'rilgan. I plus hozir yangi trendda qolib, yevro qoliblar bor. Yevro qolib, mana har bittasiga alohida profil to'qilgan mana. Ko'r, baquvatda unga qaraganda 2 barobar. Ha, yonida atendi profillari bor. Siz aytganingiz mana 2 tarafga ochiladi mana. 3 ta oshma osh qo'yilgan shannelli yevro qolib 2 tarafga ochiladi, g'ishini olinaveradi aka. Buni narxi 950 dollar O'zbekiston bo'ylab dastavka. Buni ham narxi 1000 dollar 950 ga tushib qo'ygan. Qolgan hamma yo'q bor. A buni ham latoy bor, kolonna bor. Kompressor, mikser, rastor bochka, 12 ta penasi bor, O'zbekiston bo'ylab dastavkasi bilan. Hozir qarang, komplekti ichida 3 ta qolipi bor. 3 ta qolipi bor. Xorazmgacha dastavkasi bepulmi? Qoraqalpoq, Surxondaryo, Qashqadaryo, butun 12 ta viloyatga dastavka bor. Olib borgandan keyin haligi sizning uyingiz uzoq ekan, yaqin ekan deyilmaydi. Shunda olib boriladi, radarga tushib qolamanmi, mashina bosha olamanmi, aka, naqa qo'shib bering, 50 ming, 100 ming deyilmaydi. 950 dollar shunda 200 ming, 300 ming zaklat tashlaydi, qolgan pul uydan berilaveradi. Olib borib o'rnatib, quyib o'rgatib kelinadi. Buni 950 dollar, buni 850 dollar. Mana shunaqa gap. Undan tashqari mana endi hozir hoz sezonda to'g'risi, har xil qoliblar bor, Lego bor, peregorodka qoliblar bor mana. Kerak deganlarga. Misol uchun videoda yo'q qoliblar bo'lsa, mana qolib kerak edi aka deb telefon qilsa, xudo xohlasa chiroyli qilib yasab beriladi. 5 yildan beri bitta svarchida yasatamiz. Qolib asosan hamma narsa qolibdada gap. Mana kompressor, mikser Xitoy. Bizga keladi, misol uchun o'zimizdan sotib olamiz, beriladi xolos. Buni ham 3 oy garantiyasi bor. Lekin qolib yaxshi sifatli mutaxassis usta yasagan bo'lsa, ishi qiynalmay qilinaveradi. Misol uchun deganlar ham cho'tki, bu qolipni misol uchun svarchka qilayotganda yarim santimetr adashsa bitta uyga eng kamida 10 qator uriladi. 5 santimetr farq qilib qoladi. Ashinga qolipga 100% garantiya beramiz. Yoki misol uchun o'zlari ishlab chiqaryapti, qolib yetkaza olmayapti, qolib adlenli kerak deganlarga ham bitta qolib adlenli yoki ikkita qolib adlenli sotiladi. Kimdir uyida kompressor bor yoki mikser bor. Kompressor mikser bor o'zimda aka desa 150 dollar ayirib qo'yamizda 700 dollarga qolgan narsalar dastavka qilib berilaveradi. Qarang aka, mana shu komplektni o'rtacha 2-3 ta odam boshqara oladimi? 2 ta odam 250 ta qo'yadi. Bir kunda 250 250 ta qo'yadi 2 ta odam. Mana shu yerda quyishyapti. Hozir o'zimiz sexdan video ham qo'shib qo'yamiz o'rtasiga. Qana quyiladi. Qarang bu hozirgi kunda bir dona pena blok nechta pul? Endi bizni hamma joyda har xil akalar. Bizim Namangan Uchqo'rg'onda 10 ming so'm sotilyapti. Namangan viloyati Uchqo'rg'on tumani Qo'g'ayda 10 ming so'm sotilyapti. Bir dona blok 7 ming so'mga tayyor bo'lyapti. 7 ming so'mga tayyor bo'lyapti. Keyin yana bitta obunachilarimiz hozir telefon qilib turib, men Xorazmdanman, yo boshqa joydanman, quyayotgan sexlari desa, misol uchun Xorazmda o'zimizdan apparat olib ishlayotgan akalar bor, nomerini berilaveradi. Borib ko'rib tushuntiriladi. Har bitta viloyatga misol uchun o'zimizga bizdan apparat sotib, hozir ham quyayotgan odamlar bor-da. Shunaqa. Gaplashib ko'rsa bo'ladi. Ha, bo'ladi, iloji bor. Hozir o'rtacha bitta pena blokdan 2000 so'mdan reklama qoladi. Narsa qoladi, foyda. Haligi minimal 2000 so'mdan. Ha, haligi loppa aytish kerak yo'q. O'zi o'zimizga 3000 so'mdan qolyapti. Lekin bizga ham misol uchun Namangandan bo'lsa, gips Qo'qondan keladi, 450 so'mdan kelyapti gips. Va Buxoroda bor, gipsov, Samarqandda bor, Qashqadaryoda bor, Surxondaryoda hamma ko'p viloyatlarda bor. Gips nomerini ham beramiz, telefon qilib surishtirib ko'rib, keyin apparatni olaveradi akalar. Ha, ana shunaqa gap. Xullas, endi bu tinimsiz ishlaganda 250 tami yoki dam olib xotirjam o'zida. Endi mana mana shu komplektni o'zida 250 ta qo'yadi. 3 ta qolibdi. Qolib ko'paytirsa, misol uchun 5 ta qolib qolsa, 350 ta atrofda qo'yaveradi. Bitta qolib qo'ysa 50 ta qo'shilaveradi-da. Keyin yana bitta narsa bor, qolibga qo'yiladi, qolibdan 10 minut olinadi. Bu 1 soat, 2 soat turadigan narsa emas. Ay 10 minut olinaveradi. Biz ko'rsatib bergan retseptda hissa barmoq bossa kirib ketmaydi, sifatli bo'ladi.
Endi boshqacha reseptlari ham bor. Endi nima qilyapti? Hozir bittasi aytayaptiki, deyapti, haligi penasini ko'p qursa rasvor ishlaveradi, drojga o'xshagan narsada penasi. Ko'payib ketaveradi, lekin sifati yo'qoladi. Gips nechkada qo'shishga? Normani aytlar, ashna qo'shishga, sementda ashna qo'shishga. O'zimiz shunaqa sotamiz, i ko'rsatib ham qo'yamiz hozir. Hozir mana barcha uylari nima adenni sotiladimi aka? Rasvor bo'lsa bittadan qo'shib beriladi, komplektga mana. Ha, hamma komplekt. Ha, lekin misol uchun bir kishi ishlayman, g'ildiraydi bo'chkasi kerak desa, manaqasi ham bor. Mana bundan ham. Hozir bu bir kishilik uchun, ha? Ha, bir kishilik. Qo'rqmay qilaverish kerak. Chunki sababini aytsam, quyishyapti, hamma joyda ketyapti. Keyin misol uchun pena bloq quyishadi, yomiz tomga ham quysa bo'ladi. 1 kvadratni 35 mingdan vodiy bo'ylab tom soq qilib beramiz o'zimiz. Butun O'zbekiston bo'ylab 200 kvadrat bo'lsa, borlaveradi 40 ming so'mdan kvadrat. Ha, 40 ming. O'zimiz ham brigadamiz bor, hozir Toshkentda quyishyapti. Yana nima desa bo'ladi? Hozir quyayotgan sexlardan bir video qilamiz. Aka, bu qarang, hozir pena blok zilzilaga ham chidamli bo'ladimi? Mana gaz blok qilyapti. Xomushlar ham turibdi, mana yomg'irda erib ketmay, boshqa qilmay. Hozir suv quyib tekshiramiz, urib yoramiz, sindiramiz. Shuni test qilib ko'raylik, aka. Mayli, mayli, bemalol. Xo'p, akalar, biz hozir bazadamiz, ko'rayotganmiz seni. Pena blokni vatani shu yer dedik. Endi bir kishi o'zim ishlayman deydigan bo'lsang ham Islomjon aka, bunda nechta quysa bo'ladi bir kishi o'zi aka amallasa? Bir kishi 200 ta bo'lsa ham 150 ta quysa bo'laveradi bir kunda. Bir kunda 150 ta quyaveradi. Quyaveradi. Akalar, o'rtacha kuningiga 30-40 dollar bor. Bor, mana. Qanaqa desam, 2 kishi quysa, 1 kishi quysa, masalan 3 ming so'mdan qolsa, 100 ta quysa ham 300 ming so'm qoladi. 300 ming. Xotirjam sekin qilinaveradi. Keyin yana bitta narsasi bor. Azbek aka, qarab turing. Haligi o'zim ikkita ko'chada pena bo'la yoqmayapti, sotib olmayapman. O'zim alohida spesialni sementni misol uchun yarim kilodan emas, ikkidan qo'shib uy quraman deyotganlar ham bo'lsa-da, misol 1.5 mingta, 2 mingta pena bo'la kerakmi? Ko'chadan sotib olgandan ko'ra, bir ikkitalik olsam, mana 3-ta qolipdan tashqari mana. Mana hamma yo'q bo'ladi, qolip 2-ta bo'ladi xolos. Bitta uyga bemalol yetadi. Bir kun 150 ta, 200 ta atrofda qo'ysa bo'ladi. 2-ta qolipni misol uchun 750 dollar, yaqin joy bo'lsa 700 dollarga dastavka qilib beramiz. 700 dollarga dastavka. Yana misol uchun kompressor o'zida bo'lsa, mikser o'zida bo'lsa, yana cho'tadigan joylari bor. Lekin qoplar 100% garantiya beriladi deganlar ham cho'tki, shunaqa. Bo'ldi. Akalar, endi ko'pchilikda shubha tug'ilishi mumkin. Bu endi hozir aka aytib o'tdilar, qo'l dursa bosilib qolmaydi. Siznikini farqi bor deyshtdi. Bitta sinab ko'ramizmi aka? Bo'ldi. Mana bu joyda olib chiqib sinaymizmi? Farqi yo'q. Bo'ldi, agar iloji bo'lsa mana shu kenglik qilib chiqing-da, bitta kuvaldangiz bormi axir urgani? Oz topib turaman. Bo'ldi, akalar. Живой bo'lsin-a. Mana shu yerda o'zida sinab beramiz. Shu 10 minta quraydimi Islomjon aka? 10 minta qolipdan olsa bo'ladi. Toza yoz kunida. Qolipdan olsa bo'ladi deyshat. Bir haftada quraydi. Qarang-a. O'tda yonmaydigan, suvda cho'kmaydigan pena blogi tufta degan akalarimiz uchun test drive vabshe jinnisi, test drive desam bo'lmaydi-yu. Aka, bitta portlatib berasizmi? Yo'q, quys nima? Bu benzin. Yo'q, ko'p quyib yubording sen. Benzinni quying, suvni chaching. Opale! Hop, mana necha yonib tursin, mabodali uy bundan suv bo'lib ketsa, endi xudo ko'rsatmasin, yonib ketadi. Yo'g'ib ketadi deganlarga mana yonyapti, lekin benzin yonyapti ustidagi. Yarim santimetr ham kamaymaydi. Pena blokdan uy qurishga shubhalanayotgan insonlar bitta ko'rasizlar. Akalar, mana sizlarga yoqib ko'rsatyapmiz. Olovda yonmaydi. Suv sepsiz, suv shinmaydi, aka. Suv shinmaydi. Suv ham shinmaydi. Zilzilaga ham baquvvat bo'ladi. Akalar, inshaalloh hozir nima ekan sinash kerak bo'lsa, hammasini sinab sizlarga ko'rsatamiz. O'zbekiston bo'yicha akalar, mana pena blok apparatlari uka shanirli bo'ladi. Ikki tarafga ochiladi. Bir kunda 250 ta, 300 ta, 500 tagacha g'ish quyaveradi. Quyaveradi. O'zbekiston tashqari, mana qarab turing, Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston ga dastavka bor. Misol uchun Tojikistondan bir hafta bir marta klient kelyapti, mana shu O'zbekistonga kelib olib ketishyapti. Dollar aytgan, dollar degan sababi shu. Misol uchun so'mga aytsak, Qozog'istondan Tojikiston obunachilaringiz bor-da, kommentariyalarda ham ko'rganmiz. Hozir dastavkani Qozog'iston, Tojikistonga ham bepul. Gransiyaga O'zbekiston bo'lib, libo gransiyaga yetkazib beramiz, yo WhatsAppdan yo o'rgatib qolamiz. Mana o'zi o'shdi mana, ko'rib oling. O'shdi. Yonib o'shdi. Negativlar, hurmatli ushlab ko'ring. Qizib ketganmi aka bu? Yo'q. Haligi nima bo'lmaganda kamaymagan. Qarang aka, mana hozir pena blokni ko'rganman, mana bu joyda misol uchun bunaqasi ham turibdi-yu. Ba'zi joyda uy qurilganda mana bosib ko'rsangiz, qo'l kirib ketadi-da bu narsaga. O'zidan urib ko'ring mana.
tipi ko'raman aka men, tipi. Yo'q, oyoq ham tushmas ekan, aka. Mana. Baquvat bo'lsa shunchalik bo'ladi-da. Bundan ortiqi shol bo'ladi. Aka, bunda dom-pom kvartira katta inch otlanar ham qursa. 10 etaj, 16 etajgacha qilishyapti. Baland etajlar qilsa bunga yuk tushmaydi. Kolonnaga tushadi. O'rta kolonna bor, bu hech narsa vazifasini bajarmaydi. Bunga bemalol ursa bo'laveradi. Yana ko'pchilik peregrodkalarda domni 16-chi polni mana shunaqa qilyapti. Chunki bu xomg'ich pishganicha 22 tasini o'rnini bosadi. Mana shu bitta penoblok. Bitta penoblok xomg'ichda 12 tasini o'rnini bosadi. 22 tasini. 22 tasini. Endi 28 tasi bir kuba bo'ladi. 28 tasi bir kuba bo'ladi. Qolaversa, uyingizda, ha, misol uchun sesmik quyasimi, mana bunaqangi qolplari ham bor ekan. Akalar ko'rayotganingizdek. Endi o'rtali qolplar. Urib ham ko'raylik endi. Aka, sinib ketmaydimi bu? Bo'lib ketsa peshanada, lekin spesialni tayyorlamaganmiz bu. Siz kelasiz, buni urasiz deb hech narsasi ortiqcha qo'shilmagan. Ko'chaga qanaqa qo'yilgan bo'lsa, ashinda turgan, naqord yomg'ir qorda turgan ashaydi. Aka, ketdi. Hoppali. Yorilsa yorilib ketsin aka. Islom aka. Qattiqroq uring aka. Bo'ladimi? Aka, xullas boshqacha chiqdi. Ko'rayotganmiz seni. Endi kuvalda nechkilar yuk bilan tushishi mumkin? Kommentariyada o'zingni yozib qo'y. Endi haligi sekin-sekin tap-tap urilmadi-da. Borini, ha, lekin video mana qilsin deb yolg'on video aralashmayapti, chestni bo'lgani uchun qattiq-qattiq urilyapti. Xo'p, endi sizlarga akalar 800 dollarligi bor, bu yerda ikki xili. 850 dollarligi qanaqa bo'ladi, aka? 850 mash komplekt bo'ladi. Hammasi bir xil bo'ladi, mana qarab turing. Keyin undan tashqari, misol uchun 3-chi qolib, 3-ta qolibmi? Bittasini peregrodga qilib bersa, peregrodga qilib beradi. Bittasini leyga qilib bersa, leyga qilib beradi. Uni almashib ketilaveradi. Yo'q, ikkitalik qolib qilib ber. O'zim uyimga qilamasa, ikkitalik qolib ham qilib beramiz. Hamma yo'q bo'ladi, ikkita qolib bo'ladi, arzonroq bo'ladi. Unisi nechta bo'ladi, aka? Endi unisimi? 750 dastavkasi bilan. Dastavkasi bilan O'zbekiston bo'yicha 750 dollar. Yaqinroq bo'lsa 700 ham qilib beraman. 700 ham qilib beramiz. Keyin yana bitta narsa bor. Orqa tarafdan yo Qirg'iziston, Tojikiston, libo joydan kelib turib, kelsa o'zimizni quyayotgan sexlarimiz bor. Kelib o'rganib ketsa 750 dollar bo'ladi. 750 dollar. Hammasi bo'ladi. O'zi kelib ketsa 700 dollar o'tib beriladi. O'rganuvchi insonlar bo'lsa, qo'shni Qirg'iziston, Tojikiston viloyatlaridan kelsa, sizlar o'zingiz mana shu yerda pena qo'yish ham hammasini o'rgatasiz. Hamma yo'g'ini o'rgatamiz. Hozir pena qo'yadigan seximizda bir kun mehmon bo'ladi, ko'radi. U odam kelgandan keyin bizdan spesialni apparat olish shart emas. Ko'radi, o'rganadi, yoqsa oladi, yoqmasa mehmon bo'lib qaytib ketaveradi. Xo'p, sizni hozir men tushunishim bo'yicha Islombekda ikkita apparat bor. Ha? Bittasi mana bu chandirli dedingiz. Ha, ikki xili bor. Bunisi oddiysi. Oddiysi, o'zimiz obichni. Har u 5 yil oldingidan beri har safar bir xil chiqadigani bor. Farqini ajratib bering aka. Farqini endi menga qarab turing. Kanalsa monini ochiladi, bitta yon ko'tarib olinadi. Ha, yonidan ko'tarib olasiz. Mon bitta tarafi. Buni ikkala tarafi ham yotadi, ikki yoqqa yotadi. G'ishini olinaveradi. Bo'shating-da aka. Va ko'rsaylik. Xo'p, bu endi zamonaviylashganda aka, mana. Mana ochilishi ham mana ko'rib oling. Xo'p. Ikki tarafini bo'shatasizlar, aka. Peni blok o'zi shunday. Mana qarang. Bir tomonga yiqsangiz, aka. To'xtab turing. Mana shu qolib o'zi 120 kg, 130 kg. 120 kg. Bo'ldi, u tarafi ham yiqiladi. Bu tarafi ham yiqiladi. Ha, sen yotqizib qo'ysangiz ham bo'ladi. G'ishim olinaveradi. Hop, listlarni to'g'lab qo'yaylik. Listlar necha dedingiz aka, qalay? 3 rossiyskiy list, 100%. 3 rossiyskiy list. Men aytib ko'rsin. Tagi ham, tepasi ham hamma joyi 3. Shuni uyga borgan shtangelda o'lchab olaveradi. 2-9 chiqishi mumkin. Misol uchun 3 deganman, 3 chiqmaydi. 2-9 chiqadi, lekin 2-8 list emas, rossiyskiy list. Rossiyskiy toza list. Ha, mana mana shunday qoladi, g'ishni olinaveradi. Listlarda defekt yo'qmi aka? Yo'q, yo'q, aka. Naqasi yo'q. Listlarda defekt yo'q, xudo xolasa. 5000 tomundan oldin qo'yildi. Mana qo'ygan ko'rdinglar. Endi mana uju tayyor. Bemalol odam chiqib qo'ysa bo'ladi. Ba'zilar so'raydi, yuk ko'taradim deydi. Yuk ham bemalol qo'ysa bo'ladi. Makka, pakka nima qo'ysa bo'laveradi. Yuk ustiga ham bemalol ko'tar. Kel, ikkisini ko'taraman mana. Mana. Ko'raveringlar mana. Tomiga xohlagancha yuk ham bossa bo'laveradi. Loydan 3 barobar yengil bu. Ham tarafi to'sinlar yuk tushmaydi. 3 barobar yengil, ham arzon tushadi. Misol uchun kimdir uy haligi ikki etajli bo'lishi mumkin, yo loy qilgan sharoit umumiyatli bo'lmasa, shahar joyda yashaydigan joylar bo'lishi mumkinda. Agar misol uchun oilaviy loy xohlovchi loyni qo'yursin, lekin bu ham assortiment. Viber da, bemalol qilsa bo'ladi, 35 mingdan kvadrati, vodiy bo'ylab
35 ming so'mdan hamma mahsulotlarni olib boramiz. Uy egasi to'kka sharoit qilib bersa bo'ldi. O'zbekiston bo'yicha ham dostavkalar bor. O'zbekiston bo'yicha ham bor. Endi kelishgan narxga qarab, masalan, Buxoro, Samarqand bo'lsa 5000, 6000 qo'shilib qolishi mumkin. Vaziyatga qaraladi. Yo'lga qarab turib. Ha, lekin bu nima ximikiyat narsa emas. Masalan, gips, sement, pena mahsuloti. Uyli issiq bo'lsin deb turib, gipsga karton qiladi, bilasiz o'zingiz, yuzda ham bo'lsa kerak, 2 sm. Ashini kattasida 5-6 sm-ligi. Yozda salqin bo'ladi, qishda issiq bo'ladi. Men o'zimizni joyimizda masalan 2 yil oldin bu akam kiydi, loy quyganiga yorilib ketgan mana, qarang-da, yorilib ketgan. Ashinga ko'ngli chiqmadi, hozir mana shu suvoq qilishni boshlaymiz. Skip qolamiz, birinchi sizga video olamiz. Inshaalloh do'stlar, bu yangilik. Endi hali jonni qiynab turib, 20-30 ta odam bilan mana bunaqangi qish qilib quygandan ko'ra, pena blog bilan, mana narsa bilan sirasi quytasangiz bo'ladi. Ekrandagi nomerga telefon qilsanglar, batafsil tushuntirib qo'yamiz. Ipidan ignasigacha aytilmagan ma'lumotlar qolib ketadi, hammada ham bo'lishi mumkin. Ashinga yoki kommentariyga yozib qo'yinglar, mana shunaqasi qana bo'ladi, bemalol yozinglar. Har bir kommentariyga javob berishga harakat qilamiz. Bitta like bossangizlar sog' bo'lasizlar. Yana bitta narsa esdan chiqib qolibdi. Mana ikkita bekarchi odam yoki hozir O'zbekistonga Rossiyadan kelib bekar yurgan odamlar bo'lsa, ikkitasi apparatni olib qilsa ham bo'ladi. Apparat narxi mana qarab turing. Bochka, kompressor, mikser, pena generator hamma yo'g'i O'zbekiston bo'ylab 400 dollardan yetkazib beriladi. Qanaq qurilishlar hamma yo'g'ini o'rgatiladi. Ikkita odam bir kunda misol uchun 150 kvadrat bossa, 150 kvadrat bossa. Endi qancha foyda qolishini, nima ketishini telefon qilsa aytamiz. Bir kunda 150, patolog 200 kvadratcha quysa bo'ladi. 200 kvadratcha. Ha, quyish jahon. Inson o'zi quysa bo'ladi. Bemalol bo'ladi. Do'stlar, ekrandagi nomerlarga aloqaga chiqib, batafsil ma'lumot olishingiz mumkin. Ijtimoiy tarmoq, Telegram, WhatsApp, Imo hammasi bor. Hammasi bor. Ha. Batafsil ma'lumot olaverasizlar. Aka, bir sakrab ko'ringchi. Mana uy egasi, yoqdimi? Yo'q. Bo'laveradimi? Ha, bo'ladi. Yo'q, yoqmayman bo'lsa aytavering. Yo'q, yoqmayman, chiqadi-da.